Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugun sizlarga ko'chmas bir kuzatib o'tamiz. Ömürlik bilan Xudo xolasa Ptitsada bir 200 kvadrat metr yer o'rin fundament ham qilingan, tayyor. Doğru o'yiniga taragan ekan, Ömürbek. Ava, podushkalar ham ajoyib, 2 etaja mo'ljallab fundament qilganlar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, qadrli yurtdoshlar. Joy o'rin izlab turgan yurtdoshlarimiz uchun ajoyib mesta palajeniyada zo'r to'chkada joylashgan narx ham bir shikalant narxda joy o'rnini sotib chiqdi. Ko'rib turganingiz 200 kvadrat, eni bo'yi 10-20 bo'ladi azizlar. Gaz, svet, suvdan muammo yo'q. Manzillarni aytib o'taman qisqacha. Urganch Ptitsa ko'pirindan tushgan yerda yo'lning ustida joylashgan. Ugolovый ajoyib mesta. Fundament xolasa, fundament ustidan salasi 2 etaja mo'ljallab fundament quyilgan, podushkalar ham bilan. Dahshat-ku bu, ha? Hava. Yana podushkasi pasini ko'ringlar. Ichga turibdi yana. Baland podushka. Qara, Ömürbek. Hov. 20 neradan u? Yine iş oradan ispa. Aha. Yine iş oradan kızıl çizik. Alyan başka birini. Ama ben satılgam başka 200 kvadrat iş ondan arayanı 200 kvadrat. Aha. Fundament eçe. Argı elde heddi oladı. Zilini zona boladı ben taraf elde. Yani ha? Hava. Aha. Xalasa fundamentini bızıp taşıp özü proyektinde çizdirip çertojda diklesem boladı. Bu fundamentler hem yar idi. Hujjat ishga o'tib tayyormi? Kadastri hammasi joyida, hujjati bo'lish dalolatnomasini aytib bu hech qanaqa kredit ya qarz farzi yo'q avvalambor. Aha. To'g'ri notarius hisobotini o'tiradi. Necha so'm deymiz bu endi? 200 milyon so'm aytilib turibdi, ustida xayr ko'rdisi qaytimi bor. Kelishiladi gapni qisqasi. Xullas ekranda telefon nomerlar, bemalol yana telefon uraversa. Havo. Прямой. Transportdan muammo yo'q. Ugolovый ajoyib mesta palajeniyada narx ham shikalant narxda Bozordan doğru Damazda keladi axir beradi. Doğru hava avtobus kelib turibdi, ikkinchi avtobus Damazda 300 mi, necha xullas marshrut yuriydi allanna. Shunday. Ptitsada yo'lni ko'pirdan tushgan yerda yo'lning ustida izla. Yaxshi.